Salom azizlar. Linux operatsion tizimida Node.js ni o'rnatishga harakat qilamiz va uning uchun bizga albatta brauzer kerak bo'ladi. Kelib bu yerdan Node.js deb o'tgan safar kirgan saytimizga kirishingiz mumkin Node.js.org ga va bu yerda shu tugmaga bosishingiz o'zi yetadi albatta, lekin men boshqacharoq osonroq usulni ko'rsatmoqchiman. Shu yerda recommended for most user deb eng ko'p foydalanuvchilar uchun shu anaqa qilinadi, maslahat beriladi debdi. Okay, shuni ustiga bitta bosib ko'ring, qaranglar, download qiladi va downloadni ichidan kirib bemalol install qilishingiz mumkin sizlar, lekin shu yerdan other downloads ga bosgandan keyin sizlarga sal kichraytiraman, e'tibor qilinglar, shu yerdan beradi Windows uchun, macOS uchun yoki source kodini beradi ko'rganingizdek. Menda shunday ham Linuxda turgan uchun bularga bosib o'tirishim shart emas. Undan keyin shunday pastroq tushib shuni e'tibor qilinglar, Windows uchun, Linux uchun topishingiz mumkin albatta. Ko'rdinglar, men Linux uchun, Windows uchun turibdi. Xohlaganingizni download qilishingiz mumkin va bemalol olib ishlatishingiz mumkin va yana qanaqa oson usuli bor buni install qilishni xohlasangiz, kelinglar Node install deb yozaylik. Uzr, salgina ushlab qoldi, bo'ldi. Demak, bu yerda kirganingizda yana download qismiga o'tadi. Agar xohlasangiz, documentationlar bilan birgalikda ko'rsatmoqchiman albatta. Xohlaganingizda download qilib ishlatishingiz va install qilishingiz mumkin albatta. Kelinglar shu yerdan download qilish, install qilishga harakat qilamiz. Albatta, men buni install qilish uchun bunga ehtiyoj sezmayman shundoq ham. Lekin xohlasangiz, bu yerdan download qilishingiz mumkin. Yana bir marta takrorlayman. Bu yerdan kelib, shuni pause qilib qo'ysam bo'ladi, shart emas. Terminal ochishingiz kerak. Terminal ochilgandan keyin apt, ya'ni sudo bilan yozishingiz kerak albatta, apt get install node.js deyishimiz kerak, kattaroq qilib node.js dedim, enter tugmasini bosaman va men uchun install qilib beradi. Albatta, menda shundoq ham eng oxirgi versiyasi bo'lgani uchun boshqatdan install qilmadi. Lekin agar toza bo'lganda, ya'ni node.js bo'lmaganda, menga node.js install qilib berardi bu yerda. Yes no deb so'rardi albatta. Sizlar ye ni bosib, yana enter deb bosardinglar va tugatib berardi sizlarga. Albatta, Linuxda ishlayotganlar bo'lsa, oralaringda install qilishga qiynalmaydi. Shu nimani command yozsanglar bo'lgan, sudo apt yoki apt get install node.js package manager ila qanaqa bo'lsa Linuxda albatta install node.js deysizlar va node.js ishga tushadi va node.js ni tekshirib ko'rish uchun node degandan keyin chiziqcha chiziqcha version deyishingiz mumkin, enter deb bosdim. Ko'rganingizdek, menga versiyasini ko'rsatib berdi va undan keyin apt sudo bilan apt xohlasangiz apt get install npm ham deyishingiz kerak. npm node package manager deyiladi bu narsa, e'tibor qilmanglar, shunchaki install qilsanglar bo'lgani, kelajakda tushuntirib beraman. npm ni ham install qilishingiz kerak. Linux alohida install qilinadi bu va ko'rganingizdek, menda shundoq ham bo'lgani uchun adashmasam install qilmadi bu yoqda, package topilmadi dedi, e'tibor qilmanglar sizlar. Kelib bu yoqdan tekshirib ko'rasizlar, agar bo'lsa node bilan birgalikda install qilingan bo'lsa, indamanglar, npm version yoki chiziqcha v qilsanglar versiyasini ko'rsatib beradi sizlarga. Ko'rganingizdek, npm ni ham versiyasi bor va Linux operatsion tizimida node.js ni install qilish shunchaki oson. Xohlasanglar fayl bilan orqali ham install qilsanglar bo'ladi albatta, lekin bu qiyinroq usul bo'lgani uchun ko'rsatib o'tirishni hojatini sezmadim. Xo'p, kelasi darsda uchrashguncha, xayr.